Usta men keldim. Men senga aralashmagan dedim-ku. Balgar akamiz bitgan ekan olib keldim. Aralashmasam bo'lmasdi. Birinchidan kuyovingiz, meni sinfdoshim. Ikkinchidan qizingizni menga bering deb rosa borganimda bermagansiz. Boshimda ko'tarib olib yurardim. Erkakmish-a, shunchalik ham uradimi? Moma talag'ini chiqarib yuboribdi. Ana chiqing, so'rida o'tiribdi qizingiz. Yig'lar. Hozir kiyinib chiqaman usta. Alo, assalomu alaykum. Shu qizimizni tarbiyasiga ozgina beparvo bo'lib qolgan ekanmiz. Mani kechiring. Usta, heppimdan nima kechirim so'rayapsiz? Men gaplashib keldim dedim-ku. Yo'q, kuyov bolaga telefon qilganim yo'q. Kampirimga telefon qildim. Yoshlar urushsa, nimaga siz kampiringizdan kechirim so'raysiz? Umuman tushunmadim. Ayolimdan kechirim so'radim, shunga juda qattiq gapirardim, qattiq qo'llik qilardim. Mana endi qaytar dunyo ekan. Zo'ravonlik, yomon illatli ishlar hammasi meros bo'lib qolar ekan. Kechirim so'rash hech qachon kech bo'lmaydi. Mana 30 yil deganda birinchi marta kechirim so'radim hayotda. Lekin bundan ham og'iri o'zi qilgan xatolaringni farzandingda ko'rish juda og'ir ekan. Bu gapingiz bilan yana qaytarib tashlab kelmoqchimisiz qizingizni? Necha marta tashlab kelasiz yana? Ha, tashlab kelaman. Endi bir oila bo'lish uchun ota-ona iloji yo'q tishini tishiga qo'yib yashar ekan. Ba'zida sherligini his qilib tursang ham sichqonga ta'zim qilishga to'g'ri kelar ekan. Ta'zim qilamiz kuyov bolamizga. Baxtli bo'lsa bo'ldi. Ba'zida sher bo'la turib sichqonga ta'zim qilishga majbur bo'lar ekansan.